Подождите! Что дальше? Подождите! Ijtimoiy tarmoqlarda 85-209 GBA davlat raqamli yuk tashuvchi avtomashinasi orqasidan kelayotgan yo'lovchi tashuvchi avtomashinaning erkin harakatlanishiga qasddan to'sqinlik qilgan holati tarqaldi. Ushbu holat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganildi. Tezda avtomashina vaqtincha saqlash jarima maydoniga joylashtirilib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-10-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va qoidabuzar haydovchiga nisbatan aynan mana shu sud zalida uning ishi ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan sizga uzilchi esa bazaviy saqlash miqdorining 25 barobar miqdorda jarima va 1 yil muddatga transport vositasi boshqarish huquqidan mahrum qilinsin. Harakatlanish davomida transport vositasini haydovchisi bilan tushunmovchilik bo'lgani sababli jahlim chiqqan holatda harakatlanishiga to'sqinlik qilib qatl qildik. Qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa haydovchilarga ham yo'l qoidalariga rioya qilib yurishni maslahat qo'yaman.